so'nggi yillarda yo'llarimiz serqatnov avtomashinalar oqimi ko'pligidan shahar ko'chalarida tirbandliklar yuzaga kelmoqda shuni hisobiga haydovchilar orasida qoida buzarliklar ham ortdi yo'llarda qoidalarni buzish tezlikni me'yoridan oshirish yo'l belgilariga amal qilmaslik esa avto avtohalokatlarga sabab bo'lmoqda o'rnatilgan tartib qoidalar avvalo harakat ishtirokchilari xavfsizligini ta'minlash uchunligini anglay turib ham buzaveradiganlar qoida buzarligini yashirishga urinadiganlar ham topiladi buxoroda so'nggi bir necha kun ichida davlat raqam bir... belgisini turli yo'llar bilan yashirishga uringan o'nlab haydovchilar aniqlandi avtomashina egasi odatda qanday holatda avtomashinaning davlat raqam belgisini yashirishga urinadi birinchidan agar u olib qochilgan bo'lsa ikkinchidan qoidabuzarlikni qayd etishdan qochishni istasa afsuski olib borilayotgan keng ko'lamli o'rganishlar targ'ibot ishlariga qaramay davlat raqam belgisini yashirib olib bemalol qoidalarni buzib yurishni ko'zlaganlar ko'proq ayniqsa yo'llarga qoidabuzarlikni qayd etuvchi turli radar qurilmalari o'rnatila boshlangach haydovchilar ixtirolarni o'ylab topa boshlashdi buxoroda harakat <imitipad> xavfsizligi inspektorlari tomonidan o'tkazilgan o'rganishlar davomida bu ixtirolarning turli ko'rinishlari uchradi o'tkazilgan reydlar davomida bugungi kunda aynan ayrim haydovchilarimiz tomonidan transport vositasini boshqarish jarayonida davlat raqam belgilarini qo'pol tarzda yechgan holda harakatlanish holatlari bundan tashqari davlat raqam belgilarini o'z boshimchalik bilan yashirish yoki ularni o'zgartirish raqamlarni harflarni kesgan holda harakatlanish yoki bo'lmasa davlat raqam belgilariga qog'oz yopishtirgan holda harakatlanish kabi holatlar juda ham ko'p uchramoqda biz shu yerda barcha haydovchilardan bu kabi xatti harakatlarni aslo takrorlamasliklarini aks holda har qanday sodir qilingan qoida buzarlik yakunda jarimaga sabab bo'lishi va oxir oqibat har bir holat bo'yicha qonuniy jazo choralari ko'rilishi mumkinligini eslatib o'tamiz viloyat ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi inspektorlari viloyat hududida aynan avtomashina davlat raqam belgilarini yashirgan haydovchilarni aniqlash va ularga nisbatan qonunda belgilangan tartibda chora ko'rish bo'yicha keng ko'lamli o'rganishlarni davom ettirishmoqda bu kabi qoida buzarliklar ayniqsa uzoq masofaga qatnaydigan va aholiga transport xizmati ko'rsatish bilan shug'ullanadigan haydovchilar orasida nisbatan ko'proq aniqlanmoqda unutmaslik kerakki har qanday qoida buzarlik kun kelib fosh bo'lishi jarimalardan qochish uchun esa davlat raqamini yashirishdan ko'ra yo'llarda belgilangan tartib qoidalarga amal qilish ham umringiz ham sog'ligingiz ham cho'ntagingizga yə foyda ekanini tushunib yetsangiz kifoya